Barchaga assalomu alaykum. Kuzatib borayotganingiz Shirin Zaboni Media YouTube kanali. Kanalimizga obuna bo'ling va yulduzlar bilan yanada yaqinroq bo'ling. Sizlar bilan Shirin Zaboni. Firuza Normatova ishtirokidagi ishkal. Shabnam Surayyo qatnashgan dabdabali to'y. Bitta Matiz puliga telefon raqami oladigan Ahad Qayum. Jahon va o'zbek shou-biznes vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirilgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola etamiz. Aktrisa Muqaddas Sa'dullayeva Coco Chanel'dan iqtibos keltirdi. Taniqli mashhur Tojikiston xonandasi Shabnam Surayyo Toshkentga keldi. U poytaxtda o'tgan dabdabali to'yda Yulduz Usmonova bilan duet kuyladi. Nilufar Usmonova sahifasiga yangi surat joyladi. Shahzoda eng yaxshi kunida ham eng yomon kunidagidek Allohga ehtiyoj sezishni unutib qo'ymaslik haqida mulohaza yuritdi. Lola esa uslub haqidagi fikrlari bilan bo'lishdi. Uslub hech narsa gapirmay, o'zi haqida ma'lumot berish. Zarina Nizamiddinova ham sahifasiga yangi suratini joyladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Firuza Normatovaning bir yigit bilan janjallashib ketgani aks etgan video tarqalmoqda. Ma'lum bo'lishicha, ushbu kadr Parixona seriali suratga olish jarayonidan ekan. Ahad Qayum Daryo muxbiri Firuz Muhammadga bergan intervyusida bitta Matizning puliga telefoniga chiroyli raqam sotib olgani haqida so'zlab berdi. Bizda hozircha shular edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariya yozing. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling va videoni do'stlaringizga ulashing. Sizlar bilan Shirin Zabonim bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.